Assalomu alaykum, Hazorasp parki 152-magazin, toza bozor, ham оптом ham donaga. Bozorda скидка bo'lib turibdi. 55 ming so'mdan cholbirlar. Hammasi qatori bilan 55 ming so'm. Kelaverasizlar. И futbolkalar esa 45 ming so'mdan. Keling, toza bozor 152-magazin. Elo Brend. Elo Brend. Elo Brend deb kelaverasizlar Hazorasp bozoridan. И 8 dona homiyga a'zo bo'lingdan to'g'ri keling. Sizlar Hazorasp bozoridan keldim desangizlar, скидка etib beradilar. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Assalom. Yaxshi. Chalbirlarni ko'rsating, eng arzoni, eng zo'rlaridan ko'rsating. Chalbirlarimiz 55 dan tutib, 85 adon bu taraflardan ham 100 ming so'mdan tutib 300 ming so'mdan chalbirlarimiz bor. Ha, Go'naklarimizdan ham shuni 100 mingdan tortib 250 ming so'mdan bor. Har xillari Xitoyniki hammasi. Bu yerdan ham arzonroqlarimiz bor yana. Necha so'mdan ochiladi? Ular 45 ming so'm, 55 ming so'm, 65 ming adon bor. Har xil размер lari bor. Hammasi Bu necha so'm eshi? toza giyarlari. Bu 65 ming so'm. U yaxshi. Bu nang? Bular 45 ming so'm mana. Har xil цвет lari bor. Nerki bular? Bular Xitoy, o'zimizkilar ham bor. Ha, o'zimizkilar ham bor. O'zimizkilar ham bor arasida. Chalbirlarni yayib ko'rsatasizmi? Qaysilari? Savollar shular. Ha. Misol eng arzonidan boshlasak, Necha so'mdan shular, aka? Bular 29 dan 36 gacha размер. Ha. Hammasi mana shular 55 ming so'm. Har xil ranglari bor yana. 55 ming so'm. 55 ming so'm. Ha. Shu yerdan shu yerga kelincha yana. Har xil Ishini ko'rsating, ish qo'shqa ekan. размер lari bor yana. Размер lari bor yana. 55 mingdan. 29 dan 36 gacha 55 ming so'mdan. Mana. Bu yerdan ham boshqacha ranglari, ular 65 ming so'm mana 29. Ashuna ochib ko'rsating, qo'shqa ekan. 29 dan 36 gacha Ha. и 40 gacha размер lari bor. 29 dan 40 gacha размер lari bor. Bu 65 ming so'mniki mana shu. Hammasi yozgi, hozirgi bob. Yozgan hammasi yubka narsalar yana. Tovarini oldim buni. Yo'q, dahshat ekan lekin tovari yaxshi. Tencel material deydi. Hozir eng so'nggi model. Hammasi yozgi yubka tovarlar biza. Yozgi narsalar hammasi bemalol kelib olishlari mumkin. Keyin bu yerda yana Ha. trikot chalbirlarimiz bor. Ashuna ko'rsating, zo'r ekan shu qarab. Vida ham o'zi ham zo'r ekan. Toza kelgan. Necha so'mdan ishi? Остатка narsa emas. 29 dan 36 gacha bu 85 ming so'm. Xitoykimi? Xitoy narsasi. Ha, original narsa. Yaxshi. Solishtirib ko'rasizlar yana. Bemalol. Bu yerda hammasining размер i bor. Bemalol kelib xaridlarni amalga oshirishlari mumkin. Yana qaysilaridan bu? Keyin bu yerda yana shu 85 ming so'mdan polo variantida, polo brendda har xil размер lari bor. Ha. Ular 85 ming so'm. Hamma размер i 29 dan 36 gacha. Alo Brend, Hazorasp bozoridan Hazorasp. Keldim desalar скидка etib berasizmi? Скидка etib beramiz. Ha? Jinsilardan nang? Jinsilardan ham yana. Asosiy. Jinsilardan ham yana yaxshi original jinsilar Xitoyniki 30 dan 38 gacha hamma размер i bor. Keyin bu yerdan ham yosh katta 45 dan akalar esa 60 yoshgacha, 55 yoshgacha ko'rsating. 7 dan 70 yosh odam bor, xudo xohlasa. Mana 32 dan 40 gacha размер li. Necha so'mdan ishi? Bu 85 ming so'm shular hammasi. 85 ming so'm, arzon-ku. 85 ming so'mdan hammasi yana Xitoy narsalari. Размер lari bor bemalol yana. Toza bozorda, оптом цена da hammasi. Оптом цена sida turibdi. Hammasi yana 85 ming. Belinde ham rezinkasi, Ha. tasma joylari borlar ham bor yana. 40 gacha размер yosh katta akalarimiz uchun ham bemalol bor yana. Har xil расцветка lari, цвет lari, размер i bilan turibdi yana hammasi. Nechanchi magazin bu? Bu Hazorasp toza bozorida Elo Brend 152 164 do'konlar. Ikki do'koningiz bor. Ikkita do'kon bor. Birinchi, ikkinchi filialimiz Elo Brend. Hazorasp Toza bozor. Bozoridan deb kelsalar, xudo xohlasa, undan ham aytilgan narxlardan ham o'tib kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Yine kelaverasizlar. Agarda inada o'qishda o'qiyman degan odamlar bo'lsa, o'qishda topshiraman degan odamlar bo'lsa, ishni ochib ko'rsangiz, oq ko'nak bilan kiyganda xushroq kuni degan, dahshat kuni degan. Sini Цвет lari bor. Bemalol. Studentlar endi barini o'qishda topshiradi bu. Xitoy narsalari yana. Чистый original narsa. Zegna brendda yana. Zegna brend. Brendini bahosini solishtirib ko'raverasizlar bemalol. Bemalol bu yerdan ham har xil narsalar. Assortiment ko'p. Eng arzoni necha so'm, eng qimmati necha so'm? Bu yerda eng arzoni 100 ming, eng qimmati 300 ming, 250 ming atrofida. Har xillar. Shunda 55 ming so'mdan 350 ming so'mdan bor. 50 minggacha. Bular 90 ming so'm. 90 ming so'm. Ha, mana shu 90 ming so'mdan. Yaxshi. Bular kichikroq, shu. Birinchi sinflarda 7 yoshdan shu nimadan bor. 6-7 sinflardan bolalar. Bu tarafda yana har xil Xitoy narsalar, Boss deydi, Boss har xil narsalar bor. Shular necha so'mdan shular? Yonboshi manzilda Xitoyda moda bo'lib Bular turibdi. 210 ming so'mlik shular. 210 ming, bu yerda 180 mingliklar bor yana bu yerda итальянский fason. Ha, shunda 50 mingdan 350 mingdan har xil turdagisi bor. Bor. Bu yerda yana 55 dan boshlansa, eng oxiri 250-300 ming atrofida bor.